Moskva viloyatidagi avtoturargohda yuz bergan katta yong'inda 2 kishi halok bo'ldi. Moskva viloyatining Odinsovo shahar okrugidagi ko'p qavatli avtoturargohda katta yong'in sodir bo'ldi. Natijada 2 kishi halok bo'ldi, deb xabar berdi Favqulodda vaziyatlar vazirligi. Yong'in 713 kvadrat metr maydonni qamrab oldi. Alanga bartaraf etildi, deya ta'kidladi idora. Mash ma'lumotlariga ko'ra, yong'in sababchisi mashinalardan birida portlagan gaz baloni bo'lgan. Moskva viloyati Odinsov shahar okrugidagi Lesnoy Gorodok dacha posyolkasida yuz bergan yong'in guvohlari yonayotgan binodan mustaqil ravishda chiqa olmagan odamlarni o'zlari ko'chaga olib chiqa boshlaganlar. Bu haqda Tipichnoy Odinsova Telegram kanalida ma'lum qilingan. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, binoda ta'mirlash ishlari olib borilayotgan edi, deyiladi xabarda. Ren TV Telegram kanalida ta'kidlanishicha, yong'in ko'p qavatli avtoturargohni qamrab olgan. Uning hududida nafaqat avtomobillar to'xtash joyi, balki avto yuvish shoxobchasi ham alanga ichida qolgan. Qora tutun ustuni yong'in markazdan bir necha kilometr narida ko'rinib turibdi, deya ta'kidlashdi jurnalistlar. Odinsovo shahar okrugidagi yirik yong'in haqida 7-sentyabr kuni tush payti ma'lum bo'ldi. Ehtiyot bo'ling Moskva nomli Telegram kanali yong'in mahalliy turar joy majmualaridan birining hududida qayd etilganini xabar qildi. Biroq o'sha paytda sodir bo'lgan voqeaning boshqa tafsilotlari aniqlanmagan edi. Keyinroq Mash Telegram kanalida bu haqda ma'lumot paydo bo'ldi. Furisinga savolda. Test pay bu nima? Test pay bu Rossiyada ishlab uyiga pul jo'natish uchun eng qulay ilova. Uni qulayligi uchun qulayligi bankka borib pul jo'natish shart emas. Qara, telefoningda App Store yoki Play Market bormi? Shu Test pay ilovasini skechat qilasan. O'zbekistonga xohlasang Uzcard, xohlasang Humo, Lubboy kartaga pul jo'natish mumkin. Undan tashqari Rossiyada turib suv, gaz, svet, xullas Lubboy kommunal to'lovlarni to'lashing mumkin. Eng qulay kurslar faqat Test payda. U demak sen test pay chun ekaning, ha? Sashka, test tur yo'q bu deb aytdim. Men kimga gapiryapman shuncha? Test pay eng qulay kurslar, faqat test pay. Test pay Rossiyadan turib oilangizni boy qiling. Yunusobod tumanidagi musiqa festivalida yuzaga kelgan janjal bo'yicha rasmiy ma'lumot berildi. Ijtimoiy tarmoqlarda Toshkentdagi musiqa festivalida kelgan fuqarolar jamoat tartibini buzayotgan aks etgan video tarqalib, turli muhokamalarga sabab bo'lmoqda. Mazkur holat yuzasidan Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi rasmiy ma'lumot berdi. Joriy yilning 6-sentyabr kuni Yunusobod tumanining musiqa festivalining birinchi kuni o'tkazildi. Soat 18 dan 22:20 qadar bo'lib o'tgan tadbirda ko'plab musiqa ixlosmandlari yig'ilgan. Biroq ular orasida bir nechta fuqaro jamoat tartibini buzib, jamoatda yurish-turish qoidalarini mensimasdan mayda bezorlik sodir etganlar ham bo'ldi. Ichki ishlar organlari xodimlar tomonidan ko'rilgan chora-tadbirlar natijasida ularning shaxsi aniqlanib, 5 nafar voyaga yetmaganlarning ota-onasiga ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 47-moddasiga ko'ra ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Qolgan fuqarolarga nisbatan to'plangan hujjatlar yuzasidan tergovga qadar tekshiruv o'tkazilmoqda. Yakuni bo'yicha qonuniy qaror qabul qilinishi ta'minlanadi, deyiladi xabarda. Shuningdek, o'tkazilgan tekshiruv jarayonida fuqarolar tan jarohat olgan haqida xabar kelib tushmagani ma'lum qilindi.